Orzusidagi oshxona mebelga chegirmalarni e'lon qildik. Agar joyingiz xuddi mana shunaqa ko'rinishda 5 metrdan uzun bo'ladigan bo'lsa, скидка asosida mana bundoq электронный Zifler, Immer yoki Rolls вытяжка larni shunchaki bonus asosida sizga taqdim etamiz. Bu mebelimizni narxiga keladigan bo'lsak, bu mebelimizni bir pogona metri 3 million 900 ming so'mdan yasab beryapmiz. 3 million 900 ming so'mning ichiga nimalar kiradi? Hech qachon eslaringizdan chiqarmanglar, bir pogona metr 3 million 400 ming so'm. Enidan 1 metr, balandligi 280 santimetr bo'lgan joyga 3 million 400 ming so'm yasayapmiz hozir chegirma asosida. Xo'p, bu narxlarimiz ichiga kiradigan narsalar: Bismillahir rohmanir rohim, kalyon oynalari. Mana bunaqa zo'r mebel logotipini tushirgan kalyon oynasi kiradi. Фартук qismidagi atachan plast, mana bunaqa ko'rib turgan pichoq набор laringiz kiradi. Раковина, смеситель lar kiradi. Keyin mana bu tepada qo'yib bergan, chiroyli qilib o'rnatib bergan сушилка larimiz kiradi. Mexanizmlarga keladigan bo'lsak, mexanizmlarimiz vakuum, 50 ming marta ochilib yopilishiga garantiya beradigan mexanizmlardan qo'yib berganmiz. Xo'p, yana nima? Ikkilik lentalardan qo'yib berganmiz. Lentalar ikkilik bo'ladi. Bizda O'zbekiston Respublikasi bo'yicha yetkazib berish xizmatlarimiz mutlaqo bepul. Uyingizga boriladi, 3D formatda maketlar tayyorlab beriladi. O'zingizga yoqqan fasonda qolib, keyin mebel yasashni boshlanadi. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar. Okay,